Mana uka. Ha. Sharoitni ko'rib tursan. Ha. Hamma yuk mashinalari shunaqa yaroqsiz holatda. Yap-yangi mashinalar qachon buni qabul qildi-ya, hayron qolyapman. Endi haydovchilardan yolchinmaganmisiz-da? A bu dadam olganlarga mashinalar necha yil bo'ldi? 3-4 yilda shunaqa bo'lib qoldimi? Nima qildingiz buncha pulni? Ha, az buncha pul ketdi deb o'ylaysanmi? A sen yurg'izayotgan o'sha mehmonxonaga ham meni pullarim ketdi. Qo'ysangiz-chi, dadam o'zlari qurib menga topshirgan. Hop, endi nima qilmoqchisiz endi? Nima demoqchisiz endi? Meni ishdan qoldirib bu yoqqa chaqirib olgansiz. Endi uka, agar yo'q demasang, meni asabimni buzish uchun chaqirdingizmi bu yoqqa? Nima demoqchisiz? Nima demoqchisiz? Nima qilib beray yana? Menga mehmonxonani berasan. Nima? Kallangiz joydami? Hozir bunga qancha pul ketadi, bilasizmi? Yangisidan ko'p pul ketadi. Nima qilib qo'yganingizni qarang. Dadam ko'rdilarmi o'zi bularni? Mashinalarga ham shu joyga ham qolaversa, sen yurg'izayotgan mehmonxonaga ancha-muncha pullarim ketgan. Shundan xabaring bordir balkim. Aka, men yosh bola emasman. Gapingizni o'ylab gapiring. Dadam menga mehmonxonani berganda oyoqqa turg'izguncha ancha kuchim ketdi, tushundingizmi? Uka, qo'ysang-chi yolg'onlaringni. Mehmonxonaga shunda tayyorgina borib o'tirding-ku. Nima qilasan? Menga qarang. Nima qilasiz? Sekin oyoqqa turg'izib olasiz, mana shu tayyor biznesni berganlar. O'zingiz mana shunaqa qilib qo'ygansiz. Hali bir bolangiz bo'lmasa, farzandingiz bo'lmasa, qilib olasiz-da, hali farzandli bo'lib katta qilib olganingizcha. Uka, meni o'g'lim katta bo'lyapti mana. Namuncha yuzimga solasan farzandsizligimni. A nega buncha bo'lmasa o'tmaydigan mollarni menga tiqishtiryapsiz? Bo'lmasa mehmonxonani tuzuqroq yurg'iz. Ha, yo bu yoqdan eshityapman nima qilib yurganlaringni. Qing'ir qiyshuv ishlaringni. Men o'zim bilaman nima qilishni. Men asabimga tegmang. O'zingiz bilib ishingizni qo'ring. Bu yangi furalarni boru kamazlarni mana ahvolga solib qo'ygan o'zingiz. Dadamga ham javobini o'zingiz berasiz. Yana meni dadamga yomonlab boru. Yo'limdan chiqavermang. Uka, men dadamga yomonlab o'tirmayman. Kerak bo'lsa dadamni o'zlari yetdilar. Ukam bilan gaplash, maslahatlash. Agar rozi bo'lsa shu yerni ber, o'zing mehmonxonani yurg'izgin dedilar. Dadam hayotda unaqa demaydilar. Tushundingizmi? Bilganingizni qiling. Men yosh bola emasman. Meni qulog'imga lag'mon o'yla olmaysiz. Mazza qilib, mana shu kamazlaringizni tuzatib, haydab, hayotingizni o'tkazavering. Ulgurasiz hali, shoshmang. Menga aytardingiz u yoshligimda, shoshma, ulgurasan deb. Hali farzandli bo'ling, katta qilib oling. Meni o'g'lim katta bo'lyapti, men tezroq ishlarni qilishim kerak. Mana uchastka ham bitib qoldi, qara. Lekin ko'p pul ketyapti-da. Mana shu o'sha uydan tezroq chiqib ketsa yaxshi bo'lardi. Bo'ldimi, ketaylik. Hozir u kim ko'rib qoladi? Mahalladagilar ham har kuni so'raydi. Nimaga shoshasan? Ma'muriy tepasida turmasang ishlamaydi bular. Mana ustalar ketvordi. Men bolalarni gaplashdim mana. Ana u xona kichkina bo'lib qoptimi? Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Xormaylar. Bir tanishimiz hovli qurayotgan ekan. Bir Xitoyga mol olib kelishga ketgan ekan. Bir 5-10 kun qarab turing dedi. O'shanga bir kelingiz bilan o'tib ketayotdik mashinada, bir kirib o'taylik dedik. Yaxshi quribdi aka. Ha, shunaqa. Assalomu alaykum. Xo'jayin, bugun pul tashab ketasizmi? Uka, bir pas turib gaplashaylik, ishingizni qo'ring. Xo'p. Uka, endi kasalni bekitsang, ismasi oshkor qiladi deb bejizga aytishmagan. Sen o'ylagansan, akam ko'rib hasad qiladi deb o'yladinga. Havasim keldi. Xursand bo'ldim. Shunaqa uy joy qurayotgan ekansan.
Bir og'iz aytsang, hasharga kelardik, kelin. Kesatmang. Nima? Anavi kichkinagina uychada hammamiz birgalashib yashashimiz kerakmidi? Nima, haqqimiz yo'qmi? Alohida chiqib ketishga. Abolarimiz ham katta bo'lyapti. Ketdik. Endi sizga mazada. Farzandingiz yo'q. Bolangiz yo'q. Tushunmaysiz bunaqa narsalarni. Ertaga bola chaqali bo'lsangiz tushunasiz. O'zingiz bolalaringiz bilan mazza qilib yashagingiz keladi. Qiynalib ketdi keliningiz. Xafa bo'lmang unda. O'zi faqat ukangizga aql o'rgatasiz. Ishini, uyini, hammasini tergaysiz. Nima? Boshqa qiladigan ishingiz yo'qmi sizni? Hozir ham orqamizdan kuzatib keldingizmi? Endi aka xafa bo'lmang, qarz so'rayverasiz-da. 1-2 bo'lmayapti. Hali mehmonxonani gapirasiz, hali eskirib ketgan kamazlaringizni tiqaverasiz. Nima qilishim kerakman? Men sizga aytdim, kamroq kelaylik shu yerga deb. Mayli. Ukam. Seni ishing yurilsa, men xursand bo'laman. Lekin kelin, siz aka-ukalarni o'rtasiga sovuqchilik tushirmang, xo'pmi? Farzandni bandasi emas, Xudo beradi. Omadingni bersin, ukam. Er-xotin bir-biridan battar. Bo'ldi, qil. Aql o'rgatishdan boshqasiga yaramaydi. Bo'ldi, qilgin. Ana, men sizga aytdim, kuzatib yuribdi desam yo'q deysiz. Ukam, sen ham shunaqa paytda pul so'rab qolganingni qara. Bo'ldi, bo'lgan ish bo'ldi. Nimaga xonani kichkina qilib qurishyapti? Chiz bergani shunaqa, men qayerdan bilay? Yur, dadamni oldilariga boraylik. Dadam bilan o'rtamizga sovuqchilik tushirib, aniq ishni rasvo qiladi bu odam. Yur. Sardor. Sardor. Menga qara. Noutbukimga sen tegdingmi? Ha. Nimaga tegasan? Ha, nimaga tegasan? Ichidagi hamma narsani o'chirib yuboribsan-ku. Men senga necha marta aytganman? Tegmagin deganmanmi? Nimaga tegding? Ha, nimaga tegding deyapman? Gapir, nimaga indamaysan? Jinnimisan, gapir. Necha marta aytdim senga, tegmagin, tegmagin deb. Mana qara nima qilding. Indamasdan jim turishingni qara. Gapir. Nima bo'lyapti? Nima bo'lardi, o'g'lingga qaragin. Mana necha marta aytganman. Ichidagi kompyuterga tegmagin, tegmagin. Ichidagi butun hamma biznes loyihamni yo'q qilyapti-yu. Endi yosh bola bo'lsa, nima qilib tekkan bo'lsa? Shuning uchun urushib tashlash kerakmi? Necha pul turadi bu kompyuter? Necha pul turadi, necha to'lab beray? Men kompyuterni qizg'anayotgan joyim yo'q. Buni ichidagi hamma bor ma'lumotni o'chirib yuboribdi. Tushunyapsanmi? Yosh bola qayerdan o'chiradi ma'lumotni? Qo'ysangiz. Rostini aytdingmi shunga? Gapir. Menga qarang. Ishchilaringizdan borib so'rang. Tegdingmi? Bo'ldi. Bolaga baqiravermang. Borishingni qil. Senga gapiryapman. Bor. Oyini oldiga bor. Sen-chi, bolani o'rtasiga tushmagin sen, xo'pmi? Bolani o'rtasiga tushmagin. Bir ikki marta tushding, mana dabdala qildi hammasini. Alamingiz bor-u, meni bolamdan olmang. O'zingiz o'g'lingiz yo'q-da. O'zingiz bolangiz bo'lganda bilardingiz. Bolani qanaqa ayash kerakligini. Nima? Nima deding? Bo'ldi, qiling. Sen o'zimni jigarim bo'la turib, meni befarzandligimni yuzimga solyapsanmi? Farzandingiz bo'lganda bunaqa baqirmasdingiz birovni bolasiga. Sendaki. Sendaki ukam yo'q meni. Sen men uchun o'lgansan. Shu bitta temirni odamdan ustun qo'yib o'tiribsiz-u, texnikani. Qaytib meni bolamga boru. Ovozingizni ko'targaningizni eshitmay, tushundingizmi? Men keyin boshqacha gaplashaman. Bor ukam. Ko'zimdan yo'qolgan. Hozir bir narsa qilib qo'yaman. Qaytadan qidiring. O'zingizni ana u yerdagi ishxonangizdagi xodimlaringizdan so'rang. Kechirim so'rab o'tirmang yana ertaga kelib.
اگر فرزندیز بگنده بیده من شو تکنیکیزی بالا نه استون قویم استیز خاده فرزندم یوگلگین یوزمگه سالور مکن بله منو کم لگیزی یزم یه سال دیگه. اوزم مجیگرم ها. بیگه نهید کنده یم. خفه بومستم. او مینگه قره؟ بالا اینگه قره سین بومیده مو؟ بارا با اکمی کمپیوترلرگه تیگه بیتیگه نرسه درن اوچرپ نشبته. آز مشونه دیگه با اکم بلن هروشب قالده. اولسن شومت آخه. آ دیگه نمتا خوچونم بالم نروشده ما او منگه قره خانه قدر خوجت لره باره کم من خیردم بلن این نمگه دیگه نسه همه که این کمپیوتر لره گه نمگه بالم گه بقره سس بارین اکی ازگه بقرین او منگه قره اکم گه گپره دیگه گپرم گپر بولدم نمگه بونه خخلده قچانگه چه قچانگه چه اینده میسیز اکی ازگه اکی از قالب اینده خاطن اتبته ما بالم ده نمه عیب عیب نمه اینده اما اکسین بالا سیغلگی ما منگه قره بیت بالا نیپلال میسم حاضر کمپیوتر گه تگده، ارتگه باشقه نرسه گه تگده، کین تلیفونی بزده یا نمه گه تگسه همه کین کمپیوتر گه، ها؟ باقرمه این بینگه، نمه قیب سس، باقرمه این بالمه، او منگه خرا باری اکی ازدن آلین علم ایزنه اوز اکی ازن ارگنی یتده بالمه جه اختیاط کرده که نمه یه کمپیوتر ناچپ گه تده نمه بیت ده بالنه ایپلال میبسن مه؟ قره او ترسین بومیده مه؟ انا او کنیم ایدیش لنه سندرگه اوزن اوی بوگندن که سندرده خوخلگن اشنه قلده منگه قره بیت باله برکنده بیت ده اشکل چکارشی ممکن منه بونیم اون ده اشکل چکارده آزگینه تربیه لگن من کچه ده اشترم نه آرتو بونگه قرار میپم اگر من اوزم ایده بوسم اوزم بلردم قنقه تربیه بیرش گره تربیه حق ده گپره ریکن سس اوزیزم وقت دپپ باله گه تربیه بیرین منگه قره یا آوازینه اوچر یا حاضر او بنار سقب قویم اوچر میمن یا بز یشیمز یا اکیز یشیده شویده یور بالم اوت تینچلیگی غاوز اویندهیم باشقه یکی کچپ گتمسن مومیدی شکلی اندو که قچان بلانو آیا قطر قزه سن شنقه چره بیات اورادی ما اندو اکی من نمکلی ها یرگز دیدیز اش باشلادی دیز باشلادم منا علیکن فورالار ازدن کمازلار ازدن فایده یک گروب دروب سیز اخبارنو من استو بومسم منو قولمدن کلدگنه من بلانو توزت بیرین من باشقارمان من قولمدن کلدگنه اتمن اکی جان امنو قره خمس چری باتب ده اون استیگه قراسوز یاد کندن چی دیگه بازی بر نرسلر یه وغلب کچی کن اکی عبد السلام بارده بلست ما اوشه بالانی چکرده ایز منده آلده اشلده اوشه بالا خمسنه ساتب یا یب گیدده منو قولمده هیچ نسه کمیده که اوشه گیب استا چکرین دوغرلاتی بیرین من بلارنه اکی این اشتن باشلی من ای بین ملال بلردن کبتا ساقا قصه بولده شونچه اکی اشلت اشتن بلمه یبمز منگه قره نمه اشلتش نمه اشلت مستیدی منگه ارگت مگه شون دیم بسین سین من قول آستم ده اشلی افسن ما قول آستم ده اشلی افسن ما شیر اغزگن پلگی کلدگن بسی پلگی پلی من تیکه من لیکی منشو ماشینه لر خمسی یولگه چخش گری ترگن نفایده یک اکه سیز منو تشونمه یپسیز چون تروب من پلنو تکین من یورغ زمان من قولمدن کلدگه نرسگه جواب بیرمان قولمدن کلدگه نرسانی گپرمان لیکن اگر سینم اکم طرفت بولدگن بسین
Shuni men salgina bo'lsa ham sezib qoladigan bo'lsam, unda yomon bo'ladi. Akajon, men hamisha sizning yoningizda bo'lganman. Men bunaqa og'ir vaziyatingizda sizni hech qachon tashlab ketmayman. Shuni unutmang, aka. Ota. Meni chaqirtirgan ekansiz. O'g'lim. Endi o'g'lim, mana ko'rib turibsan. Akang o'z biznesini yo'lga qo'yib qo'ydi. Ishlari yurishib ketdi. Sen ham ishing yurib ketishi uchun o'g'lim, mana shu mehmonxonani senga topshirmoqchiman. Bu yerga o'zing ehtiyot bo'l, ko'z quloq bo'lib, o'zing nazoratingga olarsan o'g'lim. Rahmat aka. Harakat qilaman. Endi akam ishlarimga aralashmasa bo'ldi. Men o'zim zo'r bo'lib ketaman. Bilasiz-ku, kimnidir qo'l ostida bo'lsam, unaqa ochilib ishlay olmayman. Menga qara o'g'lim, bu akang bilan oralaringda biror jiddiy gap bo'ldimi? Ishimga qaraganda gaplashmayotgan ekansizlar. Uyda ham, ko'chada ham, hovlida ham, yurish-turishda ham muomala qilmayotgan ekansizlar. Nimaga bo'zi? Tinchlikmi, nima bo'ldi? Endi dada, bilasizmi? Sizni aralashtirmaylik. Kelishib olamiz o'zimiz. Nima desam ekan? Endi siz gacha yetib borishi shart emas-ku. Mumkinmi? Ke o'g'lim, kel. Kel. Haliga chaqirtirgan ekansiz. Kel o'g'lim, o'tir. Keyinroq kirarman. Men ukam bor joyda o'tirmayman. Keyin o'zim kelib, boshqatdan gaplasharmiz. Uzr. Hozir gaplashib olsak bo'lmaydimi? Uzr dada. O'g'lim, nima ish qilgansan? Akangni shunchalik sendan dili og'rigan, a? Nima qilgansan? Dada. Men 30 dan oshdim. Nimaga mendan so'ramayapsiz? Akang nima ish qilgan, seni bunchalik diling og'rigan deb. Balki ehtimol akam xafa qilgandir. Balki akam nohaqdir. Siz qiziqmayapsiz shunchaki. Seni boshinga tashvishlar tushgan chog'da, seni ishlaring yurishmay turgan chog'da, senga pul kerak bo'lgan paytda mana shu akang yoningda turdi. Senga madad bo'ldi, aka bo'lib, mehribon bo'lib senga yordam berdi. Endi akang yomon bo'ldimi? Siz boringiz uchun qiladi aka. Bo'lmasa men bilan umuman gaplashmaydi. Agar bugun o'lib ketsam, akamga shuncha yaxshi. Agar siz o'lib ketsangiz bugun, aka meni butunlay unutib yuboradi dada. Dada. Men hammasini o'ylab ko'rdim. Agar men ishonsangiz, mehmonxonani topshiring. Agar ishonmasangiz, ana akamga berib yuboravering. Men o'zim bir kunimni ko'raman. Men qiynalib qolgan bo'lsam, boshimga ish tushgan bo'lsa, o'zimni o'zim ko'taraman. Sizdan foydalanmayman deb turib, boshimga ish tushib qiynalib qolganman. Akamga o'xshab siz ochib bergan bizneslarning orqasidan yashab yurganim yo'qman. Xohlasangiz bering.
Xohlamasangiz, men o'zim bir kunimni ko'raman. Lekin akam bilan gaplashmayman. Uka, seni ham, oilangni ham, hammasini yaxshi bilaman. Yaxshi oilasizlar. Lekin imoratni yarim pulini berib, yarim pulini to'lamay ko'rinmay ketding. Agar olmaydigan bo'lsang, meni mijozlarim juda ham ko'p, ularga sotib yuboraman. Mana, ukang 5 xonali kvartiraga pulini to'lab, hujjatlarni olib ketdi. Ya. Qachon to'lovini to'lab ketdi? Mana, kuni kecha. Hammasini to'lab ketdi-ku. Nahotki shu ukenchalik pul topolmasang, ukam? Hozir, to'xtayan ke, to'xtay. Pul so'raganimda pulim yo'q. O'zimni xarajatlarim bordi, pulim ishlatib yordim degandi-ku. Demak, bu yerda ham uyib qo'ygan ekanda. Aka. Endi meni ham to'g'ri tushuning. Ukamni fe'lini qanaqaligini ham bilasiz. Menikini ham bilasiz. Ukamni topish tutish yaxshi. Men otamning qo'liga qarab qolgan farzandlardan emasman. Mayli aka. Azgina sabr qilib turing. Men bir amallab to'lab ketaman. Mayli ukajon. Bir hafta sabr qila olaman. Lekin yaxshiroq bir xaridor chiqib qolsa, xafa bo'lmaysan. Keyin bu uydan umidingni uz. Xo'p aka, xo'p. Akang bo'layni urushsa, uni ham haqqi bor. Endi shunga shunchalik qilib dilini og'ritishing yaxshimi? Yana befarzandligini yuziga solyapsan. O'zini dardi o'ziga yetadi, bolam. Endi aralashmagan siz qoluvdingiz bor-u? Men o'zim bilaman. Kimga nima deyishi? Sizlarga bunaqa tarbiya bermagandik, bolam. Obbo. Oye, ertaga bir 8ta muammoyimni hal qilishim kerak. Miyam og'rib yotibdi o'zi. Ishlab kelyapman. Uxlasangiz bo'lmaydimi? Qanday uxlayman, bolam? Ikkita jigar bir-birini go'shini yesa. Kimim bor sizlardan boshqa? Sizlar ahil bo'lmasanglar, kelinim nima qilsin? Ahil qiladigan sizlar, bolam. Kechirim so'ragin akangdan. Xo'pmi, bolam? U bilan gaplashadigan gapim yo'q meni. Unaqa demagin, bolam. Agar ozgina meni o'ylasa bor-u, bunaqa gaplarni gapirmasdi o'g'lingiz. Ozgina o'zini yig'ishtirib olsin. Endi ja dadamni bizneslarini qilyapman deb o'zidan ketavermasin. Menga bor-u. O'g'lingizni o'ligiyu tirigiyu farqi yo'q. Onang tirik ekan. Tirikligimda ham, o'lganimda ham vasiyatim ahil bo'linglar, jon bolam. Senga oxirgi so'zim shu. Ahil bo'linglar, jon bolam. Oye. Gapimni yerda qoldirmagin, jon bolam. Shu yoqmayapti gaplaringiz. Menga bunaqa gaplaringizni gapirmang. Ana o'g'lingizga gapiring. Men o'zim bilaman, qanaqa yashayman, kimga nima deyman, nima qilaman. Shart emas, tushundingizmi? Menga unaqa edi deb hayotni o'rgatmang. Men bilib-bilib ishlarimni qilyapman. Undan ko'ra o'g'lingizga ayting, bilib-bilib ishini qilsin. Ana dadam qilib bergan bizneslarni qilib, men o'tirib o'tirgan joyda, men bitta noutbukda o'tirib biznes qilyapti. Men o'zimni o'zim noldan ko'tarmoqchiman. Tushundingizmi? Ana o'g'lingizga borib, dadamning pullarini qanaqa sarflashini, qanaqa ishlatishini o'rgating. Meni ishimga aralashmang, iltimos. Men o'zim bilaman. Menga yoqmayapti gaplaringiz. Boring, ana undan ko'ra katta o'g'lingizni olib,
o'tirg'izib olib, gaplaringizni gapiring, ular eshitadi. Chunki ularni puli bor, ularni boru, tepasida ularni sponsori bor, adasi oyisi bor, ta'minlab qo'ygan. Menga o'xshab ko'chaga chiqib, o'zi ish qilib pul topayotgani yo'q. Shu narsani tushuntirib qo'ysangiz, ozgina o'ziga kelib oladi. Insof bersin o'zi Allohim. Menga qara. Ey, akam boru, men ishtimga keldi. Sen nega bu furalar bo'lmaydi, u yo'q, bu yo'q deyapsan? Menga qara. Sen o'zi pulni mendan olgansan-ku, to'g'rimi? Ha, sizdan olyapman aka. 1-2 so'm pul oldingmi o'sha odamdan? Yo'q, hal olganim yo'q, to'g'risi. Ya bo'ldi. Bo'lmaydi, bo'lmaydi deyurmagin. Akamga bo'ladi degin, dadam beradi pulni. Sen yo'q, yo'q qilib 5-6 oy o'sha yerda o'rlashib yurib, 1-2 so'm pulini olgin, akamni, dadamni pulini olgin. Xo'p akajon, siz nima desangiz shu, lekin aka, akangiz bilasiz-ku. Ozgina qaysarlik qilyapti. Bu yurmaydi bu kamazlar. Bo'lmaydi deb turib, aynitsan. Dadamga borib aytib, menga tiqmoqchi bo'lyapti. Qanaqa bolasan-san? Men senga nima degandim? Aka zo'r bo'ladi. 3-4 so'm tiqing, 3-4 so'm tiqing deb 5-6 oy ushlab turgin. Hozir meni qo'limdan mehmonxona ketib qolsa rasvo bo'ladi. Qanaqa bolasan, ay? Mana bu yerda qurilish ham to'xtab yotibdi. Yo, akamdan ham 3-4 so'm olayotgan bo'lsang aytgin. Yo, aka, unaqa bo'layotgani yo'q. O'zi hamma pulni sizdan olaman. Men akangiz hali 1 so'm pul bergani yo'q qo'limga shu paytda. Qayerdan beradi? Bera olmaydi u. Dadamni boshini xotirishdan boshqa narsaga yaramayapti. Akam, ana unda qayerdandir mana u yerni bilib kelib qoldi-da. Sen aytmading ish qilib? Yo'q, yo'q. Qara, sen aytgan bo'lsa. Nima aytganim? Yo'q, men sizga lekin shu akangiz orada titkilanib yuruvdi. Va shuni bir og'iz aytsang bo'lmaydimi? Nega qo'yib qo'ydim seni u yoqqa? Bugun borib otamga aytadi endi hovli qurayotganimni. Ey, menga qara. Men ham akam bilan maslahatlashib qo'ygim keladi. Qo'liga to'rsin pul tushsa, berib turgin, uni qilay, buni qilay. Hali farzandli bo'lsin. Bitta bola katta qilsin. A meni o'g'lim, ko'ryapsan, 4-5 sinf bo'lib ketyapti. 3-4 ta bolamni katta qilganimcha mana bu uy ham bitib qoladi. 3 so'm topsam, 4 so'm topsam akamga beraversam nima bo'ladi? Ey, ko'zingga qara, zo'r bo'ladi. Men ko'ryapsan, ishlar zo'r. Sen men bilan bo'lavergin. Xo'p aka, men sizga aytmoqchi edim. Ulgura olmay qoldim-da. U aytmoqchi edim, ketmaydi. Aytish kerak. Telefonni ola olmasam, SMS yoz. Xo'p akajon. Uzr endi, ayib mendan o'tdi. Ehtiyot bo'lgin. Katta ishlar oldinda hali. Xo'p bo'ladi akajon. O'zing ham birorta ishing bitmaydi bo'lmasa. Agar akam biror bir kattaroq pulli u bu narsaga aralashib qolsa, aytgin. Tushundingmi? Xo'p. Meni xabarim bo'lsa. Xo'p akajon. Qara, senga ishondi. Mana bular nimaga sekin ishlayapti? Bo'ldi, bo'ldi, o'zim qarayman ularga. Qaragin. Xo'p, siz bemalol ishlaringizni qiling. Mabodo akam kelib, nima qilib yuribsan desa, u naryoqdagi hovlini meni qarindoshlarim quryapti, shunga aylanib yuruvdim deb qo'yurgin. Xo'p bo'ladi akajon. Men ishlarimni qilib yurganingni bilmasa, xo'pmi? Xo'p. Ishondim. Akajon, yaxshi boring. Qani bo'linglar, bolalar, bolalar. Tezlashamiz. Uf. Jonimga tegib ketdi. Nima bo'ldi ana? Nima baqir chaqir bo'lyapti tashqarida? Ey, ko'rmaysizmi? Akangizning o'g'li jonga tegib ketdi. Qizingizni qo'ymaydi. Borib shuni quloqining tagiga bitta tushirib keling. Zora o'ziga kelib qolsa. Nima? Endi bir kami seni uyingdagi akangga, ukangga o'xshab men o'z akamni bolasini, ukamni bolasini, singlimni bolasini urib, o'rtaga sovuqchilik tushirishim qoluvdi. Seni gapingga kirib. Mengachi nasihat berguncha avval o'zing jigarlaringni bilib ol. To'polon qiladimi? Yuguradimi? Narsalaringni ostin-ustun qiladimi? U mani jigarim bolasi, shundaymi? Avval o'zingga boq, keyin nog'ora qoq. Meni o'zingni ukalaringga o'xshatma.
Bar oqatinga qara. Bu ishlayotganingizga qancha bo'ldi bu yerda, o'g'lim? Anchadan beri ishlab turibmiz, xo'jayin. Bu yerga har xil odamlar keladi, har qayerdan keladi. Ishchimcha siz ular bilan yaxshi muomalada bo'lmas ekansiz. Bir chiroyli salom alay qilib, hurmatini qilib mehmonlar yaxshi kutib olmaysizmi? Unday bo'lgani yo'q, xo'jayin. Boshqa gaplar ham eshityapman. Ba'zi bir xonalarga nikohsiz bo'lgan erkak bilan ayollarni ham qo'yayotgan ekansiz, shundaymi? Ha, yo'q-e, unday bo'lgani yo'q, xo'jayin. Qayerdan eshitaman bu gaplarni bo'lmasa? Sizga noto'g'ri xabar berishibdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, bolam. Xudoga shukr, rahmat, rahmat. Tinchmisizlar? Dadam kelganlarini nega bir og'iz aytmading? Xonaga olib kirib kutib olmaysanmi? Uzr, xo'jayin. Bo'pti, ishlaringni qilib turgin. Xo'p, mayli. Bor. Uzr endi, dada. Bolalar endi ozgina yoshda. Ishga olishdan oldin, o'g'lim, bularning har bittasi sinab ko'rish kerak. Ishga yaraydimi, yaramaydimi? Har joydan bu yerga odam keladi. Har xil shaharlardan, viloyatlardan keladi. Undan keyin boshqa gaplar ham eshityapman. Har bir xonaga begona erkaklar ham, ayollar ham kirib dam olayotganmish. Shunaqami? Yo, unaqa emas. Qayerdan bo'lmasa bu odamlar gaplarini chiqaradi. Qayerdan bu gaplarni eshitamanman? Axir qanchadan qancha halol pokiza oila biz sabab ajralib ketadi-ku, hayoti buziladi-ku. Ana nazoratga olmaysizlarmi? Men yosh bola emasman u sizga. Qachongacha meni ishlarimga aralashmoqchisiz? Kimdir nimadir degan bo'lsa, dushmanchilik qilib u to'g'ri bo'lavermaydi-yu. Mana kameralar bor. Kelib tekshiring bo'lmasa. Menga o'zingizni shaxsiy biznesingizda bergansiz. Bo'ldi-da endi. Men senga ishongan edim. Halol poksa ishlaysan deb o'ylagan edim. Lekin atrofdagi gaplar meni malomatga qoldiryapti. Dada, men sizga unaqa emas dedim. Bir kun pushaymon bo'lib, ko'z yosh to'kib oldimga kelasan. Ana o'shanda mana shu gaplaringga javob berasan. Ha, javob berasan. Men o'zimga o'zim javob bera oladigan bolaman. Yosh bola emasman dada. Siz ana akamni ishlarini tekshiravering. Men ishlarim joyida. Endi bola ikki marta salom bermaganiga endi olib qo'ymoqchimisiz? Agar olib qo'ymoqchi bo'lsangiz, olib qo'yavering. Men boshqa ish qilaman. Olib qo'ysam, olib qo'yaveraman. Boshqa ishing qilsang, qilaverasan. Hozircha halol ishla, pokiza ishla. Faqat meni tergayverasiz. Akamga yo'q, ukamga ishingiz yo'q. Undan ko'ra ana ular bilan shug'ullaning. Mendan boshqa ishingiz yo'qmi? Yopishib olasiz bo'sh bo'lishingiz bilan menga. Otangga bunaqa gapirma, shundaymi? Bunaqa gapirma! Undan ko'ra ayting, ana opangga bermoqchiman, ukangga bermoqchiman deng. To'g'risini ayting undan ko'ra. Bor, jona, sen bilan keyin gaplashaman, bor! Tobba.
Ey ahmak bala. Akam koymayaptı. Dadam kafa bulmasınlar diyepmen de. Bana şu biznesin sen o günde mehmohananı men yürütemem diyepti. Mehmohanaya ana Abdusalam kana kadar kızlarını opkirgen. Ularını hayda varaman diyepmen o bollarını. Akam dadam geyoman korsat çerçeve yaptı de. Çünkü seneye maslahatin kere. Senem işlegen sen. Katta katta biznesmenlarni sotuv bo'limlarida ishlagansan. Nima deysan? Ahvolni ko'ryapsizmi? Shuni ko'ryapman. Buzuq mashinalarni o'zingizga ravo ko'ryapsizmi? Otamni norozi qilmaydiyapman. Ha, endi otamni rozi qilaman deb a shunda yaxshi ishni tashlab shu yerda ishlaysizmi? Aka, zambir nima maqsad qilib qo'yganki, shunaqa ishni sizga bergan. A kredit, kredit olib bu narsa qilib men bu ta'mirlab, chiroyli qilib yo'lga tushirib olsak bo'lar? Qachon? A shu 5-6 oyda bo'lsa ham, plusga kirarmiz? Ha, plusga. Yonimda turarsan, sen texnika bo'yicha o'qigansan, diploming bor. Endi bir er xotin qo'shq o'kiz deydi eskilar. Men noroziman. Ha, 5-6 oy qanday o'tishini tasavvur qilyapsizmi? Dadamga yomon lovurib, akam mashindoq qildi. Gaplashgim ham kelmayapti. O'zi uyda tiqilib yashayotgan bo'lsak. Men qarshiman bu ishga. Ahvolni qarang. Nimadir yo'li bordi, o'yla, o'yla. Yo'q, yo'q. Qarshiman. Akas o'zining ishida qolsin. Mehmonxonani ish rosa yaxshi. Nima deb akamni qaytarsam bo'lar? 100 marta tushuntirdim dadamga. O'sha menga aytayotgan gaplaringizni o'sha akangizga ayting. 100 marta aytdim. Keneyim bilan ikkovi birlashib, dadamni o'rtaga qo'shib, mana shuni menga o'tkazib yubormoqchi-da, mehmonxonani olib qo'ymoqchi. Endi bollar sharmanda qildi. O'sinda ham juda ham gap ko'pdi. Erini mana shunday egolayotgandir-da. Men qarshiman. Bo'lmaydi bu ish. Yangiydi hammasi. Yangiya. Ana u mehmonxonadan 4 ta beradigan pulga dadam mana shuni olib bergan. O'z akangiz nima qilgan bularni? Ay, yaxshiroq bir ta'mirlab, ijaraga bersin. Ay, yangi puralarni mana shu ahvolga olib kelgan. Qayerdan ta'mirlaydi? Nima bo'lsa shu mani uydan ham chiqarib yuborsa, dadamni bizneslardan ham tirikligida hamma yaxshi pul keladigan joylarni olsa. Mana. O'sha biz uchun qurgan uyini sotib, dadam mana shularni olib bergan. Endi mana seni hovlingni sotdik. Mana biz bilan yashab turgin. Hali ishim zo'r bo'lib ketadi deb dadam boshini aylantirib oldirgan edi. 24 ta fura. Xullas bunday qilamiz. Uyga qaytganimizda men o'sini bilan gaplashib ko'raman. Eriga tushuntirsin. Siz rozi bo'lmang. Shunda yaxshi ishni tashlab. O'ylab ko'rsan nimadir bo'lar. Furalar qabristoni. Dadajonga ham hayronman. Qanaqa bir chiroyli bir qarisa ko'zni yashatadigan bir. Yuring ketaylik, bo'g'ilib ketyapman. Menga qara. Bo'ldi, bo'ldi eshitdim. Qara. Eshitganingiz bilan baribir o'sha akangizning aytganini qilasiz. Oleksga qo'yaylik qani, sotsak nech pul bo'ladi? Balki ularni sotib biror ish qilarmiz. Sen ham tiqilib qilaverma. Sen endi texnika bo'yicha o'qigansan, ishlagansan, 2 ta 3 ta sotuv bo'limlarida narx-navolarini hech bo'lmasa bir aniqlab berasanmi dedim-da, sen ham. Bunday temir tersak qanchaga ham ketishi mumkin? O'ylab gapiryapsizmi? Yuring, ketdik, bo'g'ilib ketyapman. Men ham o'qishni tugatay deb qoldim. Shunga bir o'yladim, o'zimni biznesimni boshlamoqchiman. Nima maslahat berasiz? Nimadan boshlasam bo'ladi? Sen hali yoshsan ukam. Bu biznes xuddi qumorga o'xshaydi. Birda yutsang, birida esa yutqizasan. Raqiblaring och bo'ridek senga hamla qilishi mumkin. Ularga chap berishim ancha mahorat talab qiladi. Sen oldin o'qishlaringni tugat.
o'zingga yaxshiroq sharoit qilib ol. Xo'p. Ana undan keyin seni o'z yonimga olaman. Xo'p, rahmat. Biznesni hammasi asrorini o'rgataman. Mardon! Mardon! Qatta yuribdi bu. Mardon! Dabay xo'jayin, qatta yuribsan? Shu yerda edim ichkarida. Dadam nega unaqa deyaptilar? Nima qizlarni qo'yyapsanmi sen mehmonxonaga? Kimdir dushmanlik qilayotgandir-da bizga. Yo'q-e. Gap yo'q lekin. Qayerdan eshityaptilar? Bilmadim. U menga qara. Agar birorda qizni qadam bosganini bilib qolsam yomon qilaman bola lekin. Unaqa bo'lmaydi. Bor kameralarni ko'tar. Hammasini ko'raman hozir bitta-bitta. Bordi dem senga. Xo'p, xo'p. Agar u bu narsa ko'rib qolsam o'zingdan ko'rgin. Qamalib ketasan aytib qo'yay. Shunaqa ham bo'ladimi odam? Bu gapni kim yetkazibdi ekan, ha? Yo, akam yetkazdimikan? Ana akam yetkazgan. O, akam kelmadimi? Agar akam keladigan bo'lsa, kiritmalaring ichkariga. Qadamini bosmasin bu yoqqa. Shunchalik ham qilasanmi? O'zingni ukanga. Farzandlaringizni oldingizga olib bir maslahat bersangiz bo'lardi. Rahmat onasi. Janjallashib qolganlariga ham ancha bo'ldi. Keng hovlida aka-ukalar dushman bo'lib yashashyapti. O'zingiz bir oldingizga olib nasihat qiling. Baribir sizni aytganingizni qilishadi ular. Onasi, qancha gapirdim. Har bittasini alohida alohida chaqirib nasihat qildim. Lekin bilmadim. Bilmadim shayton aralashganmi bularning ishiga, bilmadim. Lekin eplolmayapman. Aka-ukalar bir-biriga hech mehrli, oqibatli bo'lmayapti, bilmadim. Bilmadim oxiri nima bo'ladi onasi, bilmadim. Bilmayman onasi. Sen ham oqsib bergansan axir. Allalab beshi quchoqlagansan. Balki onaning gapiga quloq solar. O'zing ham chiroyli bir nasihatlar qilgin onasi. Insof bersin Alloh, insof bersin. Insof bersin. Orqamizda qolsin bular. Mehr oqibatli bo'lib orqamizda qolsin. Chirog'imizni yoqadigan shular. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ke bolam, yaxshi kelding. Va alaykum o'g'lim. Yaxshi keldingmi? Yaxshi dam oldingizmi? Alloh umring uzoq qilsin o'g'lim. Ha, rahmat. Yaxshi bo'lyaptim o'qishlaring bolam. Rahmat bobo. Bu eshitib qoldim. O'g'lim Qodirjonni oldiga boribsan. Ha, maslahat so'rab borgandim. Ozgina niyatlarim bor, biznes qilmoqchiman debsan. Biznes yo'llarini tanlabsan, shundaymi o'g'lim? Shunday bobo, shunday. Maslahat so'rab borgandim akamni oldiga. Pul so'rabsan, shundaymi? Shunaqa. Endi gap bunday o'g'lim. Mana o'qishingga yordam beryapmiz. Hamma sharoitni yaratib beryapmiz. Ilm olgin, o'qing, hali yoshsan, Xudo xolisa, hali vaqt soati kelar. Mana mashinani ham kelinga haydashni o'rgatdim, mayli. Piyoda yurmasin, beramiz. Ilm olsin, beramiz. Yurtga kerakli inson bo'lsin, beramiz deb harakat qilyapmiz. Lekin bolam, vaqt soati kelib biznes ham qilarsan. Vaqt soati kelib, bu ishlar bilan ham shug'ullanarsan. Lekin hozir bolam, avvalo o'qishingni eplagin.
Yaxşı ilim bolgin bolam. Yaxşı bir sahanın sahibi bolgin. Yaxşı bir hunarın egesi bolgin. Ertege otanga rahmat, onanga rahmat degen, elin yurtun duasını oladigan farzand bugün bolam. Keyin biznesim bolar, başka yollarım topilib ketar bolam. Uzumuz qarışımız, mana buving, man, ota-onang, hammamiz. Sizler baxtli bo'lsanglar bo'ldi. Birdan bir niyatimiz shu. Rahmat bobo. Orqamizda sog'liq, qobil farzandlar, nabiralar qolsin. Niyatimiz shu bolam. Rahmat bobojon. Boboyni gapiga kirsang, hech qachon kam bo'lmaysan. Qo'l bo'ladi. Rahmat o'g'lim, baraka top. Qani choyda olinglar, olinglar, olinglar. Ol, issig'ida ich. Ol bolam. Uka, men sizlarga hayronman. Abu, bitta uyda yashab turib, gaplashmaslik. Bu nimasi? Nimaga buni qaqilyapsizlar? Bu ish sizlarga yarashmaydi. Hamma narsangizlar bo'lsa, har bittangizning qo'lingizda biznesingiz bo'lsa, uyda boylik bor, hamma narsa bor-u, faqat mehr oqibati yo'q. Qachongacha bunaqa qilib yashamoqchisizlar? Bitta uyda turib, gaplashmaslik bu g'alati emasmi? Menga qarang. Bizani uydagi ishlarga aralashmang. Axir beradigan odam kerak emas bizga. Akamni bu qilgan ishini umuman kechirmayman. Men o'ziga ham aytganman. Biroq shu o'g'lingni urishgan bo'lsa, sen shu o'rtaga tushishing to'g'rimidi? Qaytinga aksincha, akangni oldida turib, o'g'lingni tarbiya qilsang bo'lardi-ku. Meni o'g'limni tarbiyasi zo'r. Meni o'g'lim tarbiyasiga hech kim aralashmasin. O'zimni aqlim yetadi. Opa, siz bu uyda nimalar bo'layotganini bilmaysiz. Bo'ldi. Shu uchun kelyapmidingiz? Meni ishlarim bor, agar mana shu gapingiz bo'lsa. Men hamma gapimni gapirib bo'lganman akamga. Meni ishimga ham, hayotimga ham, oilamga ham hech kim aralashmasin, burnini ham tiqmasin. Ey, men qara, seni hayoting hech kimga qiziq emas, tushundingmi? Shu hayotni hayot deyapsanmi? E, bu men akam deb loqal hurmat qilishni ham bilmading-ku. Opa, men bu kezga ayting. Men bu odam bilan umuman gaplasha olmayman. Meni ishimga ham, oilamga ham umuman aralashmasin. Men ham bo'lib turganim yo'q. Sen bilan gaplashaman deb. Opa, gapingiz bo'lsa ana akam o'ziga gapiring. Dadam ko'rishga kelgan bo'lsangiz, o'zingiz ko'rib gaplashib xabar olavering. Lekin men oilamni ishiga hech kim aralashishiga qo'ymayman. O'ylaganingiz uchun rahmat. Lekin hamma siz o'ylaganingizdek emas. Hech qachon hal bo'lmaydigan narsa. Qodir, endi sen ham aka bo'lib bir marta ukangni gapiga kirsang bo'ladi-ku. Sen har holda kattasan. Nima opa? Endi ukamni oldida bosh egishim qolavmidi? Ha? Ha, bu akayam demayapti-ku. Nega men uka deyishim kerak? A, sen ham jiyaningga qo'l ko'tarib, to'g'ri ish qilmagansan-da. Bilib qo'ying, opa. Kurakda turmaydigan gaplarni men hazm qila olmayman. En nima deb o'ylasanglar, o'ylaveringlar. Lekin opa, menda bunday yukam yo'q. Tushundingizmi? Nima qilsa bo'ladi? Bu bolalarni qanday qilib murosaga keltirsa bo'ladi?
Tövbe. Aka, mana bir hafta muhlat deb muhlat bergandingiz. Bir haftadan ham o'tdi. Shunga bir taklif bilan kelgandim. Bilasiz, eski furalar garajim bor. Shu garajimni sizni nomingizga o'tkazib tursam. Bir oy ichida men pullaringizni olib kelsam, olib keldim. Olib kelmaydigan bo'lsam, yog'ini keyin yana bir gaplashamiz. Nima deysiz shunga? Mayli, sharoitingga qara. Aka, o'ylab ish qilyapsizmi? U yoqdagi furalarni bu yerga o'tkazib bera olmaysiz? Hali bizneslar bor. Ertaga o'xshamay qolsa, kim kafolat beradi bunga? Ey, men ko'p aql o'rgatmagan, xo'pmi? Sen nimaga olib keldim o'zi bu yoqqa? Ko'rgan senga shu joyni, yoqsa olamiz, yoqmasa yo'q deding. Yoqdi deding. Menga ham yoqqan. O'shaning uchun olaman deb turib oldim men ham. Pulim yo'q bo'lsa ham. Aka, menga ku yoquvdi. Lekin men bunaqa ekanligini bilganim yo'q. Yana qosh qo'yaman deb ko'z chiqarib qo'ymaylik. Aka. Mening gapim shu. Bir oy ichida agar pulingizni qaytarmasam, o'sha furalar garaji ham hammasi sizga bo'ladi. Bo'pti uka. Senga bo'lmasa bir oy muhlat. Xo'p. Agar bir oy ichida shu pullarni topib kelmasang, garajlarim, furalarim hammasi mening nomimga o'tadi. Bo'ldi, kelishdik aka. Sen bo'lmasam garaj hujjatlarini hammasini akaga bergin. Xo'pmi? Xo'p, siz nima desiz shu. Menga qarang, qayerdan bo'lmasin sultonni menga topib berasiz. Opajon, men bu yerda oddiy xodimman. Sulton akaning qayerda ekanligini bilmayman. Men bilmayman, qayerdan bo'lmasin menga sultonni topib berasiz. Opajon, men sizga yana bir marta aytayapman. Men sulton akaning qayerdaligini bilmayman. Xolasiz telefon raqamini berishim mumkin. Telefon raqami o'zimda ham bor. Menga topib bering. Mendan ancha qarzi bor. Opa, nimaga tushunmaysiz? Xo'jayinni topib bera olmaymiz. Assalomu alaykum, tinchlikmi? Nima gap? Assalomu alaykum, xo'jayin. Va alaykum assalom. Sultonni izlab kelgandim. Uzr. Sultan bilan qanday aloqangiz bor? O'g'lingizning mendan qarzlari bor. Qancha qarzi bor ekan? 200 million so'm. Ancha bo'ldi olgan ekan? Ha, ancha bo'ldi. Ha, ukam, sen ishingni qilavergin. Ha. Ancha bo'ldi olgan ekan? Ha, ancha bo'lgan. Anchadan beri telefon qilaman. Ishxonalariga kelaman, yo'q u kishi. Topa olmayapman. Shunaqa deng-ku. Gap bunday. Singlim. Siz ertangidan bir xabar oling. Men surishtirib aniqlay. Agar haqiqatan ham sizdan pul olgan bo'lsa, unda sizni pulingizni o'zim to'layman. Men bunga so'z beraman. Siz hozir borib, damizonga ertangidan bir xabar oling. Gapingizga ishonsam bo'ladimi? Albatta, men uni otasi bo'laman. Ishoning gapimga. Xo'p, sizga ishondim. Bo'lmasa men ertaga kelaman. Mayli, singlim, mayli. Assalomu alaykum, dada. Va alaykum, o'g'lim. Yaxshi dam oldingizmi? Rahmat, rahmat. Duo qilsiz. Ishga borsam. Xo'p, bo'ladi o'g'lim, lekin senga aytadigan ikki og'iz gapim bor, o'g'lim. Maylimi? Agar ukam to'g'risida bo'ladigan bo'lsa, keyin gaplasharmiz. O'g'lim,
2 daqiqa o'tiring, xo'p, degin, kelib olaman. Mayli. Safarlaring bexatar, ishlaring o'ngidan kelsin, Alloh akbar. Olam. Meni bir narsalar juda qiynab turibdi, bolam. Xonadonning fayzi barokat. Yaxshilik, ezgulik, mehr oqibat ko'tarilib qolyapti. Sandal iltimosim. Sen endi katta o'g'limsan. Ukam tug'ilganda esingda bormi? Qanchalik xursand bo'lgan eding. Meni ham ukam bor, qanotim bor, jigarim bor deb. Xursand bo'lgan eding, o'g'lim. Endi ukangga sen ham ozgina nasihat qil. Ko'p narsalar eshityapman. Ukang nopok yo'llar bilan pul topyapti. Ukang har xil nopok yo'llarga kirib olyapti, o'g'lim. Sen ham ozgina bo'lsa ham gapirgin. Akasan-ku, mehrli oqibatli bo'linglar. Bir-biringizga mundoq oqibatli bo'linglar. To'g'ri yo'lga boshla ukangni, o'g'lim. Dada. Baribir men aytganimni qilmaydi. Yaxshisi o'z gaplasha qoling, dada. O'g'lim. Tepsa tebranmaydigan bu o'g'lingiz. Aytdim. Gapirdim. Baribir foydasi bo'lmayapti. Dada. Men sizga avval ham aytganman. Meni bunaqa jigarim, bunaqa ukam yo'q. Unday dema, bolam, unday dema. Azal-azaldan siylay rahm degan narsa bor. Xonadonda aka-uka, ota-bola bir-biriga mehri oqibatli bo'lmasa, fayzi barakot bo'lmaydi. Gunoh bo'ladi, bolam, gunoh. Ozgina bo'lsa ham selam nasihat qilgin. To'g'ri yo'lga boshla, bolam. To'g'ri yo'lga boshla. Onangga men ham gapirdik. Lekin xonadonimizda agar mehr-muhabbat oqibat bo'lmasa, barakot ham, fayz ham, yaxshilik ham, mehr-oqibat ham bo'lmaydi, bolam. Gunoh bo'ladi, bolam, gunoh. Dada, nega aynan menga gapirasiz? Nega ukamga gapira olmaysiz? Yo'q, chunki men sizlarga do'q-po'pisa qila olmayman. O'shaning uchun faqat menga gapirasizlar. Ha? Mayli. Lekin bir narsani aytib qo'yay. Men ukamga hech qachon men unga yalinmayman va u bilan gaplashmayman, dada. Ah, farzandlar. Ota-onani duosini olmagan farzand baxtli bo'larmikan? Ota-onani norizo qilgan farzand ertaga nima bo'ladi? Men mana bu narsani sizga sovg'a qilib olib keluvdim. Oy, tug'ilgan kunim emas-ku. Ham birorta ham bayram emas. Tinchlikmi buni sababi nima? Ha, endi sizda chiroyli ayollarga bayramda, tug'ilgan kunda sovg'a berilmaydi faqat. Xo'sh. Nimaga keldingiz? Maqsadingiz nima? Hozir Sulton aka nima ish qilib yurganlarini bilasizmi? Nima ish qilib yuribdilar? Ishlari yaxshimi o'z o'ylani? Sulton aka ko'chada har xil qizlar bilan har xil joylarda yuribdi. Siz bo'lsa, shu katta xonadonda qozon-tovoq ishlariga aralashib yuribsiz. Bunaqa yurish sizga yarashmaydi. Hozir shu gaplarga meni ishonadi deb o'ylaysanmi? A?
ishonasmi? Ishonmaysizmi? Lekin bu haqiqat. Meni ogohlantirganing uchun rahmat. Lekin oilamning muammosini o'zim hal qila olaman. Agar gaplaring tugagan bo'lsa, o'rningdan turib, ko'zimga ko'rinmagin. Yana bir o'ylab ko'ring. Xato qilyapsiz. Men nima ish qilayotganimni o'zim yaxshi bilaman. Yo o'zing ketasan. Yo militsiya chaqiraman. Yo'qol uyimdan. Bu narsalarni Sulton akamga aytsammikan, aytmasammikan? Yoki rostdan hozir kim bilandir yuribdilarmikan? Bu hayotim mana shu ishlamaydigan yaroqsiz yuk mashinalar kabi hayotim ham yaroqsiz bo'lib qoldi. Ishlarim ham yurishmayapti. Bu yoqda ukam bilmayman, mendan nima xohlaydi. Nega bunaqa? Nima qilsam ekan? Hayot shunaqa ekanda. Nima ishga ham qo'l urmay. Hammasi orqaga qarab ketyapti. Xuddi bular kelishib olgandek. Ukam ham meni yomon ko'radi. O'z jigarim. Farzandsizligim ham yuzimga solib ketdi. Mayli. Bu ham yaratgan sinovidir. Bobojon. Nimaga dadam bilan amakim gaplashmay qo'ydilar? Yoki men sabablimi? Bolakinam, bolakinam. Senda hech ayb yo'q, bolam. Ular o'zlari shunday arazlashib qolishdi. Qo'yaver, yaxshi bo'ladi. Xudo xolasa, bolam. Senda hech ayb yo'q, xavotir olma, bolam. Assalomu alaykum, dadajon. Va alaykum, qizim, yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, rahmat, bolam. Sizga choy olib kelib beraymi? Yo, shart emas, bolam. Sizga ikki og'iz aytadigan gapim bor edi. Eshitaman. Bolaginam, sen bir pas chiqib o'ynab turging, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Baraka top. Bora qol, bolam, bora qol. Ona qizim. Eshitaman. Ko'rib turibsiz. Xonadonimizda aka-ukalarim bir-biridan mehr oqibati yo'qligi uydan fayzi barokati yo'qotdi. Endi har holda siz jufti halolsiz. O'g'lim Qodirjonga ozgina bo'lsa ham nasihat qilib aka-ukani yarashtirishga harakat qilsangiz savob bo'ladi. Har holda endi Qodirjon aka katta. Sizlar ham kelinlar bir-birlaring bilan mehrli oqibatli bo'lsanglar, aka-ukalarim bir-biriga mehrli oqibatli bo'lsa, o'ylaymanki xonadonimiz tinch, totuv, barakotli, sharofatli, fayzli bo'lib, hamma niyatlarga yetamiz, bolam. Sizdan iltimos endi har holda azal-azalda mana bu yuklarimizga ham jufti halollari, Amir Temurdek bobolarimizni ham katta-katta podsholarni ham mana shunday chiroyli yo'lga boshlagan ayollarimiz bo'ladi. Shuning uchun ham ayolini xonadonning farishtasi, sarishtasi ozgina bo'lsa ham kelinki o'g'illarimizga nasihat berib, shularni yarashtirib qo'yaylik, bolam, maylimi? Xo'pmi? Xo'p, dadajon. Xo'p. Men ham aytyapman.
Endi aytganimni qilib qolarlar. Nasib qilsa yana aytaylik. Manam onasi ham gapiryapmiz bolam. Zora-mora insof berib, yarashib ketsa, Xudo xolasa hamma ishlarimiz o'ngidan keladi. Aytganingiz kelsin, dadajon. Mayli bolam. Men hozir sizga choy olib kelaman, dadajon. Rahmat bolam, rahmat. Baraka toping. Voy bolam, yaxshi keldingmi? Sog'liqlaring yaxshimi? Qudam yaxshimilar? Kuyovim, anchadan beri kelmaysan-a bolam. Sog'intirib yubording-ku jon bolam. Ko'zlarim quvlab ketyapti-ya jon bolam. Oy jon, yaxshi, rahmat. Yuribmiz. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Xudoga shukr. Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi. Dadajonim yaxshimilar? Allohga shukr. Yaxshi. Shu men ham yuribmanda. Nevarangizni o'qishlari bor. To'garaklari bor. Shu bilan yugurib yuribmizda. Yaxshi. O'qit. Vaqti hozir o'qiydigan paytda. Yaxshi. Sog'inib keldim desin. Yaxshi qipsan, yaxshi bola. Oychan, rahmat bola. Opacha, rahmat. Choynakni oldimga yaqinroq qo'yingda. Ovqatni harakatini tezroq qiling. Bir pasta hozir ketamanga tushib qoladi. Onasini uyidan ilon chiqqan. Tez yugurib ketib qoladi. Onang o'rgilsin. Oyjon. Bu ukamla endi qachongacha shunaqa qilib yurmoqchi ekan? Men kuyovingizni yonida ham, uydagilarni yonida ham rosa sharmanda bo'ldim-ku. Tilim qisiq bo'lib qoldi. Shu bir o'rtaga olib turib gapirmaymizmi? Men o'sha kun kelib, bir-ikki gap gapirdim. Baribir ta'sir qilmadi shekilli. Qizim, meni ham, dadangni ham aytadigan gapi qolmadi. Mana, sen ham gapiribsan. Insofni o'ziga bermasa, bilmadim. Nima qilishga ham hayronman. Insofni o'ziga bersin, bolam. Qachongacha bitta uyda yashab, gaplashmay yurishadi? Hammasiga vaqt davo. Onalarga ham osonmas ekan bolam. Qaysi birini ko'nglini olay? Siqilmang. Sultonga gapirsam, Qodirni jahli chiqadi. Qodirga gapirsam, Sultonni jahli chiqadi. Yuragim adoyu tamom bo'ldi. Ikkalasi ham meni o'g'lim-ku. Bolam bo'lsa bo'ldi, oyjon, siqilmang. Zora insof berib qolar. Shuni ayt, bolam. Bollarimni mehri ajralsa ajralib ketyapti-ku. Lekin men mehrimni ikkiga bo'la olmayman-ku, bolam. Bo'ldi, oyjon. Hammasi yaxshi bo'ladi. Agar yana bir marta shu amakinga salom berganingni eshitsam, tilingni sug'urib olaman. Voy, assalomu alaykum, dadajon. Va alaykum assalom, qizim. Yaxshi o'tiribsizmi? Men tushunmadim gapingizga, bolam. Nima deganingiz? Sen amakinga salom bersang, tilingni sug'urib olaman, deyapsiz. Bolada nima ayb, bolam? Axir siz ertaga shu bolangizdan yomonlik qaytishini istamaysiz-ku. Bu qaytar dunyo. Salom bu
Allah'ın karzı, salam bu Allah'ın mübarek namı. Nima deganingiz bu? Ay Şerdiya. O'ning aynisa keliningdan bilgin. Qizing aynisa kuyovingdan bilgin. Shiyam gap bo'ldimi? Siz oilada tinchlik xotirjamlik bo'lishni istamaysizmi qizim? Siz eringizga nasihat qiling. Aka-ukalar yarashsin. Xonadonimizda tinchlik xotirjamlik fayzi barokat hamroh bo'lsin. Boshqa mani eshitmayin. Bolangizni to'g'ri tarbiyalang. Ertaga o'zingizga yomonlik qaytmasin. Tushundingizmi? Xo'p bo'ladi. Dadajon. Meni ovsinimda husumatim yo'q. Lekin akajonni qilgan ishlarni men hech qachon kechira olmayman. Nima haqlari bor edi meni o'g'limga qo'l ko'tarishga? Qizim, bir bolaga 7 mahalla ota-ona degan. Nahotki jigar ozginagina yaxshi yo'lga boshlagan bo'lsa, ozginagina azor bergan bo'lsa, shuni kechirmasi kerakmi? Ah. Bolani o'rtasiga tushmanglar. Tushundingizmi, kelin? Meni sizga boshqa aytadigan gapim yo'q. Bolani to'g'ri tarbiyalang. Xo'p bo'ladi, dadajon. Yur. Ey, opa. Rosa ham asabim buzilib turibdi-da. Nimaga? Ko'rmaysizmi? Akajonning o'g'illari qizimga kun bermaydi. Jonga tegib ketdi. O'zi bittayu bitta tilab olgan qizim bor. Sochlaridan tortadimi ey? Asabiga tekkani tekkan. Xullas, nima qilishga ham hayronmanda. Men sizga aytsam, Ozodaxon, har kun ko'chaga chiqqanimda ko'raman. Shu bola hech ham kun bermaydi sizning qizingizga. Hali sochidan tortadi, qitmirlik qiladi, uradi. Uni haddini bir ko'rsatib qo'yishingiz kerak. Bir urishing, yaxshilab urishib bir nima qilsangiz, o'z haddini bilib qoladi. Ikkinchi qilmaydigan bo'ladi. Men ham shunaqa deb o'ylab turibman, opajon. Assalomu alaykum, keling. Yaxshimisiz, tuzingmisiz? Yaxshi keldingizmi? Opa, yaxshimisiz? Ha, rahmat, Xudoga shukr. Tinchlik, salomatlik bo'lsin. Alloh akbar. Hozir suhbatingizni eshitib qoldim. Opa, bu nimasi? Men sizni kap-katta odam, aqli hushlari joyda, xuda andali, navarali, tushungan ayol deb yursam, nima nasihat beryapsiz keliningizga? Iya, qaytanga to'g'ri yo'lga solish o'rniga meni jigarlarim bolalariga qarshi qo'yyapsizmi? Yo'q, unaqa niyatim yo'q. Ko'rganimni aytdim-da, Nodirjon. Ko'rsangiz ham, ko'rmaganga oling. Xo'p. Opa, meni jigarim bolalari uyimga keladimi? Ular xohlagancha o'ynaydi. Xohlagancha to'zitib tashlaydi. Lekin men biron marta jigarimni bolalariga qo'pol bo'la olmayman va bunga ham yo'l qo'ymayman. Mayli. Marhamat, siz uchun uyimiz eshigi ochiq doim, lekin bunaqa fisq-fasod nasihatlaringiz bilan kirmang uyimga. Yaxshi niyatda kirsangiz kiring. Qo'shnichilik. Men ham Xudodan qo'rqaman. Mayli, uzr. Mayli, Firuza. Men bora qolay, Ozodaxon, chiqarsiz uyga. Xo'p. Menga qara. Ha? Nasihat olyapsanmi? Yo'q, endi gaplashib. Dardingni aytishga boshqa odam topa olmadingmi?
Ha? Sendan so'rayapman. Yo'q, endi. Kep-kep uyingni, sirini shu ayol bilan bo'lishyapsanmi? Menga qara. Yana bir marta shu ayol bilan g'ibatlashganingni ko'rsam, mendan xafa bo'lma. Tushundingmi? Tushundingmi? Xo'p. Dadasi. Bor ovqatsiz. Ha, bu qo'shnilar. Bolalar mana shunaqa qilib bir-bir bilan urushib, o'ynab katta bo'ladi-da. Endi shu bolalarning o'rtasiga tushib, nafaqat yaqinlarimdan, qo'shnilarimdan ham men ayrilish xohlamayman. Ey Alloh. Hayotda ne xato qilgan ekanman. Ota-onamning xizmatini qilib, duosini olgandim-ku. Nega farzandlarim bunaqangi? Bir-biriga oqibatsiz bo'ldi. Nega? Akang bilan oralaringda biror jiddiy gap bo'ldimi? Ishimga qaraganda gaplashmayotgan ekansizlar. Uyda ham, ko'chada ham, hovlida ham, yurish-turishda ham muomala qilmayotgan ekansizlar. Nimaga bo'zi? Tinchlikmi, nima bo'ldi? Endi dada, bilasizmi? Sizni aralashtirmaylik. Kelishib olamiz o'zimiz. Nima desam ekan? Endi siz gacha yetib borishi shart emas-ku. Mumkinmi? Kel o'g'lim, kel. Kel. Haliga chaqirtirgan ekansiz. Kel o'g'lim, o'tir. Keyroq kirarman. Men ukam bor joyda o'tirmayman. Keyin o'zim kelib, boshqatdan gaplasharmiz. Uzr. Hozir gaplashib olsak bo'lmaydimi? Uzr dada. O'g'lim, nima ish qilgansan? Akangni shunchalik sendan dili og'rigan, a? Nima qilgansan? Dada, men ham 30dan oshdim. Nimaga mendan so'ramayapsiz? Akang nima ish qilgan, seni bunchalik diling og'rigan deb. Balki ehtimol akam xafa qilgandir. Balki akam nohaqdir. Siz qiziqmayapsiz shunchaki. Senga aytadigan ikki og'iz gapim bor, o'g'lim. Maylimi? Agar ukam to'g'risida bo'ladigan bo'lsa, keyin gaplasharmiz. O'g'lim, 2 daqiqa o'tiring, xo'p, degin, kelib olaman. Mayli. Safarlaring bexato, ishlaring o'ngidan kelsin, xol. Alloh akbar. O'g'lim. Meni bir narsalar juda qiynab turibdi, bolam. Xonadonni fayzi barokat. Yaxshilik, ezgulik, mehr oqibat ko'tarilib qolyapti. Sendan iltimosim, sen endi katta o'g'limsan. Ukang tug'ilganda esingda bormi, qanchalik xursand bo'lgan eding? Meni ham ukam bor, qanotim bor, jigarim bor deb. Xursand bo'lgan eding, o'g'lim. Endi ukangga sen ham ozgina nasihat qil. Ko'p narsalar eshityapman. Ukang nopok yo'llar bilan pul topyapti. Ukang har xil nopok yo'llarga kirib olyapti, o'g'lim. Sen ham ozgina bo'lsa ham gapirgin. Akasan-ku, mehrli oqibatli bo'linglar. Bir-biringizga mundoq oqibatli bo'linglar. To'g'ri yo'lga boshla ukangni, o'g'lim. Dada. Bar-bir men aytganimni qilmaydi. Yaxshisi. Yaxshisi o'z gaplasha qoling dada. O'g'lim, tepsa tebranmaydigan bu o'g'lingiz. Aytdim,
gapirdim. Baribir foydasi bo'lmayapti. Dada, men sizga avvalam aytganman. Meni bunaqa jigarim, bunaqa ukam yo'q. Unday dema bolam, unday dema. Azal-azaldan siylay rahm degan narsa bor. Xonadonda aka-uka, ota-bola bir-biriga mehri oqibatli bo'lmasa, fayzi barakot bo'lmaydi. Gunoh bo'ladi bolam, gunoh. Ozgina bo'lsa ham selam nasihat qilgin. To'g'ri yo'lga boshla bolam, to'g'ri yo'lga boshla. Onangga men ham gapirdik. Lekin xonadonimizda agar mehr-muhabbat oqibat bo'lmasa, barakot ham, fayz ham, yaxshilik ham, mehr-oqibat ham bo'lmaydi, bolam. Gunoh bo'ladi, bolam, gunoh. Agar yana bir marta shu amakinga salom berganingni eshitsam, tilingni sug'urib olaman. Voy, assalomu alaykum, dadajon. Va alaykum assalom, qizim. Yaxshi o'tiribsizmi? Men tushunmadim gapingizga, bolam. Bilma deganingiz, sen amakinga salom bersang tilingni sug'urib olaman deyapsiz. Bolada nima ayb, bolam? Axir siz ertaga shu bolangizdan yomonlik qaytishini istamaysiz-ku. Bu qaytar dunyo. Salom bu Allohning qarzi, salom bu Allohning muborak nomi. Nima deganingiz bu? Ay shartiya. O'g'ling aynisa keliningdan bilgin. Qizing aynisa kuyovingdan bilgin. Shu ham gap bo'ldimi? Siz oilada tinchlik xotirjamlik bo'lishni istamaysizmi, qizim? Siz eringizga nasihat qiling. Aka-ukalar yarashsin. Xonadonimizda tinchlik xotirjamlik, fayzu barokat hamroh bo'lsin. Boshqa mani eshitmayin. Bolangizni to'g'ri tarbiyalang. Ertaga o'zingizga yomonlik qaytmasin. Tushundingizmi? Xo'p bo'ladi. Dadajon. Meni ovsinimda husumatim yo'q. Lekin akajonni qilgan ishlarni men hech qachon kechira olmayman. Nima haqlari bor edi meni o'g'limga qo'l ko'tarishga? Qizim. Bir bolaga yetti mahalla ota-ona degan. Nahotki jigar ozginagina yaxshi yo'lga boshlagan bo'lsa, ozginagina azor bergan bo'lsa, shuni kechirmasi kerakmi? Ah. Bolani o'rtasiga tushmanglar. Ey Alloh, o'zing insof ber. O'zing haq yo'lga boshla. Xonadonimizga tinchlik, xotirjamlik, fayz barokat hamisha hamroh bo'lib, jigarlar orasida mehr oqibat, muhabbat hamisha hamroh bo'lsin. Allohim, o'zing sabr ber. Sardorbek bo'lam. Shu uydagi devorlarni hammasini o'zing chizib tashabsan. Ha, bunga qancha mehnatimiz singan. O'zi yaqindagina remontdan chiqarganmiz. Boshqa chizmagan bo'lam, xo'p. Tushundinga? Xo'p. Ha, tinchlikmi? Nimani tushunish kerak meni bo'lam? Men devorlarga chizmagin deb tushuntirayotgandim. Tushuntiradigan onasi bor, sizga qolmasin. Keyin bolam xohlagan devoriga bemalol rasm chiza oladi. Chunki bu uyni, remontini meni erim qilgan. Sizni eringiz jannima qilib qo'ydi. Bolam xohlagan ishini qiladi.
sizni ishingiz bo'lmasin. Avval siz bitta bola tug'ib oling. Katta qiling. Keyin aql o'rgatasiz. Agar men hozir farzandli bo'la olmayotgan bo'lsam, hammasi Allohdan. Men bu narsalarni tilab olganim yo'q. Menga qarang. O'zi anovi erizni o'rgani yetardi. Sizniki oshib tushdi. O'tir mana bu yerga. Meni bolamga umuman gapirmang. Meni noto'g'ri tushundingiz. Mayli. Alloh o'zi insof bersin sizga. Noto'g'ri tushundingmish. Menga insof so'raguncha, o'zingga bola so'ra. Sen nima gendimay o'tiribsan? Xonai Ka'bani ham ming bor ziyorat aylasang, to otang rozi emas, tavbang qabul bo'lmas seni. Bir marotaba ota-onaning dilini og'ritgan murodiga yetmaydi. Butun qilgan savob ishlaringni yuvib tashlaydi. To'ating behudadur. Hargiz topolmassan samar. Sad hazoron nekini bir xo'y badbarham urar. Ey muqaddas domaning kuydi o'zingdan bexabar. Arsh-i azamdan ulug'dur. Bandaga amri padar. To'ating rozi emas. Tavbang qabul bo'lmas seni. Ey parvardigor, farzandlarimga insof ber. Allohim, o'zing haq yo'lga boshla. O'zing rahnamo bo'l, Alloh. Hilola. Labayoyjon. Shahrina. Labayoyjon. Anchadan beri sizlarni poylab, kuzatib yuribman. Oraylardan qora mushuk o'tganmi? Bu qanaqa gaplashish? Ikkita ovsin degani opa-singil emasmi? Nimasi bu? O'g'ling yomon bo'lsa ham, kelining yaxshi bo'lsin degan. Ishonganim sizlar bo'lsanglar. O'g'illarim ko'chada to'g'ri yo'lga soladigan sizlar, aynitadigan ham sizlar. Ko'zimiz tirikligida ahil bo'linglar. Agar sizlar ahil bo'lsanglar, opa-singildek bo'lsanglar, o'g'illarim ham ahil bo'ladi. Ajratadigan ham sizlar, ahil qiladigan ham sizlar. Oyjon, bilasiz Sardorbekni qanday yaxshi ko'rishimni. O'zi akajon urganlarida juda ham xafa bo'ldim. Boya kelinoyim urushayotgan paytida esa jahlim chiqqanidan yomon gaplar aytibordim. Juda ham afsusdaman to'g'risi. Kelinoyi, agar iloji bo'lsa meni kechiring. To'g'risi o'zimni bilmay qoldim. Bundan keyin hech qachon dilingizni og'ritmayman. Ana, Shahrinaxon, ko'rdingizmi? Lolaxonni ichida kiri yo'q. Lov etib yonadi, yana asl holiga keladi. Kechira qoling. Opa singildek yuringlar ko'zimni oldida. Oyjon, men ulardan xafa emasman. Hamma ham xato qiladi-ku. Jahl ustida odamlar nimalar deyavormaydi.
Mayli Dalola, lekin men boya o'g'lingizni urishganim yo'q edi. Bilaman kelinoyi. Sardorbekni xohlaganingizcha urishing. U ham sizning farzandingiz. To'g'rimi oyijon? Boringlarga shukr. Boringlarga shukr. Bir quchoqlab qo'yay go'zalimni. Boringlarga shukr. Qizimdan ham a'lo bu meni kelinlarim meni. Boringlarga shukr. Boringlarga shukr. Oyijon, ola bey. Qachondan beri osh yeganimiz yo'q. Bugun bir ovsinlar osh qilib beraylik-a. Shunaq qilinglar. Ko'pchilikni qo'li tegsa shirin bo'ladi. Ikkita ovsin baravar qilinglar. Xo'p, bir qo'linglardan yarashish oshini yeyman. Endaki, yoningizga men jiddiy masala bilan keldim. Xo'sh. Nima ekan? Aka. Ukiz bilan aloqalaringiz uzilib ketmasin deb aytmagandim. Lekin ukiz mehmonxonani bankrot qildi. Bundan xabaringiz bormi yo'qmi bilmayman. U mehmonxonani ishratxona qilib tashagandi. Aka, men kelganimning aslida sababi bu emas. Meni yoningizga olsangiz, siz bilan birga ishlasam hammasi zo'r bo'ladi. Siz ishlaringiz yurishib ketadi. O'zi hamma ayb Sulton akaning o'zida bo'ldi. Menga hech qanaqa aloqasi yo'q. Men hech narsa qilmaganman. Lekin meni ayblab ishdan bo'shatib yubordi. Rostami? Men seni tanimas ekanmanmi? Mardon, mardon. Endi u tovuq sekin tuxum bermay qo'ygandan keyin mendan tuxum so'rab kelyapsanmi? Aka, unaqa emas. Siz meni noto'g'ri tushunyapsiz. Yo'qol ko'zimdan. Aka, xato qilyapsiz. Yo'qol dedim. Mayli. Men ketaman. Lekin adashdingiz. Ukizni hali ko'p qing'irishlari bor, sizga aytmayapman. Ey, men senga nima dedim? Yo'qol. Tironingdan. O'zim azam bo'lmayotgan paytda mana shu narsa kerak edi. Nimaga o'sha paytda menga aytmading? Men u filos bilan o'zim gaplashaman. To'g'risi o'sha vaqtda aytishga qo'rqdim. Menga qara. Kallang joydami seni? Uyimizni ichigacha kirib kelgan odam. Ertaga boshqa narsadan ham tap tortmaydi, bilasanmi? Men siz jo'natgansiz deb o'ylabman-da. Bug'i o'ldiraman. Maras. Sen aqling joyidami o'zi? O'ylab ish qildingmi? Uning ustiga uyda hech kim yo'q ekan. Bir begona erkakni kiritasan bu uyga. Qayerdan bilibman men? Siz jo'natgansiz deb o'ylabman-da. Nimaga senga ishonishim kerak hozir? Qo'ng'iroq qilsam bo'ladi-yu. Uyga kelishingizni kutdim. Oqlama o'zingni. Nima atalib qildingiz? Qanaqa ismotlaysan? O'chir ovozingni. Agar men sizga yolg'on gapirganimda kelganini yashirardim. Ishonmasakan siz nimaga men bilan yashayapsiz? Sen bilan keyin boshqacha gaplashaman. Bor yo'qol ko'zimdan. Hozir bir narsa qilib qo'yaman. Yo'qol dedi.
Aka to'g'risi, mehmonxonani ishlari ancha orqaga ketdi. Hech qanaqa pullarimiz qolmadi aylantiradigan budjetda. Odamlar qarzini so'rab kelishni boshladi. Biriktasi yonimga kelib janjalam qildi. Aka, biror nima o'ylab topmasak bo'lmaydi. Nimadir qilish kerak. Bo'ldi. Gaping tugadimi? Seni shu gaplaringga meni ishonadi deb o'ylayapsanmi? Meni uyimga nima uchun bording? Aka, men hozir tushuntirib beraman. O'chir ovozingni. Bugundan boshlab ko'zimga ko'rinma. Mehmonxonadan qancha pul yegansan? Qancha o'g'irlagansan? Hammasini hisobini qilib qo'yganman. Qanchaligini o'zing ham yaxshi bilasan. Yashab turgan uying meni nomimda. Meni uylarimni bittasini olib, arzimagan pulni berib, aka qolganini falon kuni beraman, piston kuni beraman deb, na puldan, na uydan chiqib ketishingdan darak bor. Senga 20 kun muhlat. Pulni hammasini joyiga qaytarib qo'yasan. Yoki qamalib ketasan. Menga hech nimani tushuntirishing shart emas. Hech narsani isbotlashing ham shart emas. Men hammasini bilaman. Kameralarni hammasini yaxshilab kuzatib chiqdim. O'zing uchun ham, bolachaqing uchun ham bunaqa ishlarni yig'ishtir. Bu yaxshi narsa emas. Seni deb dadam bilan, akam bilan qarshi chiqib bo'lsa ham harakat qildim. To'g'ri yo'lni topishing, to'g'ri yo'lga tushishing, to'g'ri yo'lda yurishing uchun harakat qildim. Lekin sen o'zgarishni xohlamayapsan. Agar o'zgarsang, xohlagan imkoniyatingni qilib beraman. Agar o'zgarmasang, 20 kun ichida pulni joyiga qo'yib qo'yasan-da, uy senda qoladi. Agar yo'q desang, uyni topshirasan-da, o'zingga boshqa ish qidiraverasan. Boshqa gapim yo'q. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Biror yangilik bormi? Doktorlar nima deydi? Yana eski gapmi? Doktorlar aytishdiki, siz yaqinda ota bo'lasiz. Nima? Rostdanmi? Rostdan. Yana bitta qaytargan. Yana bitta qaytargan. Siz yaqinda ota bo'lasiz. Bilasanmi? Haliga tilimam aylanmay qoldi. Bu gapni eshitish qanchalik yana bitta eshitdi. Siz yaqinda ota bo'lasiz degan. Siz yaqinda ota bo'lasiz. Xudoyam o'zingga shukr. Menga bu narsa olib bermaysizmi? Nima olib beray, ayt. Xohlagan narsangni olib beraman. Xohlasang, jonimni ham berishga tayyorman. Rahmat. Siz sog' bo'lsangiz bo'ldi. Ha. Aka. Men qilgan ishlarimdan afsusdaman. Sizni juda ham ko'p xafa qildim. Ishlaringizga faqat halol berib ko'p qiynab qo'ydim.
siz gaplaringizni faqat dushmanning gapidek qabul qildim. Ana endi ko'zim ochilib xatolarimning hammasini tushunyapman. Kech bo'lsa ham. Uka, sen meni jigarimsan. Bir uyda begonada yashash menga juda ham og'ir bo'ldi. Hamma narsaga ham e'tibor bermasligimiz kerak ekan. Agar mendan ham o'tgan bo'lsa, uzr. Endi aka, o'rtada shayton bor deyishadi-ku. Meni kechiring. Yuzingizga qarashga betim bo'lmayapti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tiringlar. Bolajonlarim. Hozir sizlarning gaplaringizni eshitib, rostini aytsam, qattiq xursand bo'ldim. Shu paytgacha o'ylab yurardim, go'rimda ham tish otmasmikanman deb. Jigarlar bir-bir bilan teskari bo'lsa, go'ringda ham tinch yotmas ekansan. Katta rahmat sizlarga. Bolajonlarim, bundan keyin hech qachon, hech vaqt bir-birlaringga teskari bo'maylar. Agar ota-onam go'rida tinch yotsin desanglar, mehrli muhabbatli oqibati bo'linglar. Rahmat sizlarga. Farzandlari rohatini ko'ringlar. Baxtli, saodatli bo'linglar. Sizlardan mingdan ming roziman. Bolalarim. Qani bismillahirrohmanirrohim. Iloha amin. Xudoyi xudovanda poko parvardigora. Jumlai mo'min bandalarning qatori. Farzandlarimning umrlari uzoq rizqlari mo'l bo'lib, Alloh bergan farzandlarga berilarini kelin-kelinlarning rohatini, baxtini ko'rib, umri joni rizq ro'zi kasb-kollarga barakot va sharofatlar ato etib, o'zing aziz qilib ikki dunyoda sharofatli barokatli qilib, saodatli bo'lib, baxtin rohatin ko'rib yurishni hammamizga nasib ro'zi aylagin Allohim. Qo'sha qarab, baxtli saodati bo'lib, ikki dunyo saodatiga Alloh musharraf etsin bolajonlarim. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azobannor. Amin. Rahmatka va rahmat rohimin. Rahmat sizlarga. Rahmat bolajonlarim. Rahmat o'g'illarim. Rahmat. Baraka topinglar. Rahmat bolajonlarim.